Oktamas var iken 70 milyon değil yaptı. Kraskas toza. Balonları yenge. Gentro balon koyuluyen. Doğruları var. Lüks iken. Daha kılınken. Törümüz yönelikken. Kalpa koyuluyen. Oşun oyunları var. 60 ga savdo bo'libdi, berilmabdi. Ochilishlari zo'r, eshiklari ham zo'r turibdi. Chiqollari mana bu yoqqa ko'chib, bu yoqqa matrab qilingan. Rezinlari ham bor. Patologlari. Yili necha dedingiz? 2016. Kanonkalari. Monitor yonadimi? Ishlaydi. Monitorlari bor. Trabegi necha? Trabegi. 56 mingmi? Taksi bo'lmagan ekanda. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 633 0709. Matiz bor ekan, yili 2005-yil propa o'rnatilgan. Tansaner yo'q a? Yo'q. Tansaner yo'q, super bes tansaner, baloni holati yaxshi. Xo'p. Petnolari bor ekan mashinada lekin kina, lekin urilgan joyi yo'q. Ular udar yemagan, suyagi butun mashin 34 million deyilyapti. Salon prostek, chiqol taqilgan. Propan o'rnatilgan. Bu zavodda tamam. Labo o'zini. Labo hammasi o'zini, hech qanaqa almashtirmagan, boshqa bo'lmagan, oldi knopkalik. 263 000 km yurgan. O'zini probegi halol. Ha, sizdan ham lekin ezilib qolmagan 2005 bo'lgani bilan. Zo'r turibdi mashin. Savdo ham bo'ldimi? Savdo 28. 28 ga naqdga bermadingiz a? Faqat narsa otasizmi? Variant barter yo'q joyi. Bo'ldi. Telefonda ayting. 91lik. 91lik 573. 573 21 10. Sonra nabar kılınken yenge 2020 damas satıladı, rengi ok. O bir aylantır bitkizemesler köstey. Maşın tekin osaların yutasılar bunu. Tayyor kılınken video registratörü bor. Ana metanı bor. Nikilam kılınken. Hop. Ana balonları. Yenge durdu. Ana lar nikil kılınken. Rezini bor. Chiqol. Chiqol ham taqilgan ekan. Mashin zo'r turibdi mashin. Xo'p, mana tepalarini ham ko'raveringlar, mana osmon yulduzlari ham bor ekan. Xo'p, 2954 km yurgan. Mana video registratori. Yana nimasi bor edi aka? Metanni ko'rsatdik, chiqol poliglar ko'rdim. 82 deyilyapti. 78 ga bermagan, aka savdo bo'lgan, berilmagan. Chiqib gaplashaverasiz, 80 atrofidan gaplashaverasizlar. To'g'ri qilingan mashina ekan, shunisi yaxshi. Rasxod qilmaysizlar. Xohlagan dokumentini qo'yib. Ha, davernes hamma narsa bor, aka, qilsa bo'ladi. Problem bo'lmaydi, mana bar ham qo'yilgan ekan mashina. Telefon nomerini ayting. 91lik 232 77 78 Matiz bor, yili 2010-yil 38 million deyilyapti, propa o'rnatilgan, super ekan bu. Kraskalar toza? Kraskalar butun. Baloni ham yaxshi turibdi. Mana shoxlar ham bor ekan bunda. Shoxlab tashlaydi. Xo'p. O'rninglar joyida. Orqa salon ko'rsat. Naqalar nikil qilingan, chiqol taqilgan, chiroyli chiqol ekan. Oldini ko'ramiz. Bu old knopkalik. Mana salon ko'rinishi. Xo'p, buni probega 117 000 km yurgan. Shunaqa mana kolonkalari. Bu ham xuddi shunday 38 million so'm savdolashasizlar. Bu ham faqat narxga sotiladi aka. Ajdani bunda ham bor, ajdani.
Telefon nömerini aytib o'ring. Telefon nömerini qaytaring. Motor zo'r lekin ishlasin. Nömer. 90'lık 645 0055 Hatchka Damas var 2020 yıl. Kraskalar hamma joyi butun benzinde turibdi. Shunsa qo'yilmagan ham radnoy mashin. Yana aylantirib o'tay. Ko'rsataman sizlarga. Yangi mashin da. Stiklari. Butun mashin. Yangi 82 million deyapti, hali savdo bo'lgan yo'q. Savdolashlar kelishtirib beradi aka. 20 yo'q 2231 yurgan ekan. 231 km. Yurmayapti-da bu yo'l. Xo'p, mana shunaqa mashin, yangi mashin. Telefon nomerini ayting aka. 93lik. 765. 64 66. Aka, narx sanasa 78 bera olasizmi? Salon ham bermayapti bunaqa. Ya nech bunday sanaydiganga dangalga misol ko'chirma qiladi aka. Kelishtirib berasiz. Matiz bor, yili 2010 yil. Metan o'rnatilgan. Bu kraskasiga javob 38 million deyilyapti. Mana baloni ham yangi ekan. Radial 102 balon qo'yilgan. Bunaqa kraskasiga qo'yilgan. Dvorniki bor. Salon. Ko'rib turganingizda chiqol qilingan mana metan orqasi turibdi. Temir balon ekan. Ularni ko'ramiz. Oldi salon. Andaqa nikel qilingan salonda. Qolgan joyi radnoy, magnitofonlari hammasi joyida turibdi. 68 ming km probeg bo'lgan. Ya'ni savdolashasizlar. 38 deyilyapti. Variant yo'q, faqat ajdani bor, lekin 1 oy 2 oy gapisi bo'lar ekan, kutar ekan. 31 million 32 million savdo bo'lgan, berilmagan. Shunga qarab so'rayverasizlar. Telefon raqamni ayting. Telefon nomer. 90'lik 523 88 27. Damas bor, mana yili 2004 yil. Sotiladi 35 deyapti. Variant yo'q. Lekin narxga sotiladi, kelishtirib beradi yana ham. 35 degan bilan. Mayda chuda kraskalari bor, petnometnolari bor. Mana Star Max balon qo'yilgan, 4 ta yangi balon qo'yilgan ekan. Xo'p, mana ko'ramiz. Keyin orqalarini ham tekshirib ko'raylik, chiqqan nimalar bor ekan. Mana bu tarafi. Xo'p, beshinchi qavat yopib tashlagan, uni ko'rib bo'lmaydi, yechish kerak. Kraska tegmagan, mana ko'rinyapti. Bunday qilib qo'ygan, garchi yashiradigan narsasi yo'q. Bilib qo'ygan, mana stiklarini ko'ringlar. Eng asosiy joyda turibdi. Xo'p. Zadni moslari hadovlariga javob ekan, zo'r turibdi deyilyapti. Rezini bor, chiqol qilingan mashinga. Probegi qanaqa? Probegi yo'q. Yurgan endi bir ikki kruglar yurib olgan. Birlarda ko'rinmaydi-da boshi. Ha. 200 ming yo'q-a, kam emasmi 200? Yo'q, 400 yurgan ekan. 400 ming. 439 ming. 439 ming km yurgan probegi. Yozishaverasizlar yana. Telefon nomerini ayting. 94'lik. 464. 0800. Oq Matiz bor, yili 2006 yil. Metan nechtalik? 65 talik metani bor, konditsioner yo'qmi bunda? Kraska oldi kapotda. Oldi kapotda faqat. Oldi kapotda bo'lgan, qolgan joyi butun. Gedo 7 balon qo'yilgan, holati o'rtacha balondi. Mana dvorniklari bor. 35 deyilyapti. 29 ga berilmagan, yozishaverasizlar. Chiqol taqilgan. Kalpaklari ham bor ekan, mashinada. Salon radnoy. Qanaqa bir yangilik, o'zgarish qilinmagan.
Onunki kallası geçip getirdik bugünün taşkarı. Ve bizim ekim. Hop, 353 bin kilometre yürgen. Ok, Matiz. Telefon kılıp gelişesler. Fakat nakitke satıladı, variant yok. Bir iki oy, kütse böladı mı? Misal, kaç adırsın bana? 20 bin geçip kütse böladı. Telefon nömerde edin. 94'lük 467 64-68 Damas var, yılı 2008 yılıyken, rengi ok 53 yıl yaptı. Yani savda ulaşırlar 43 savda bugün verilmeyken balon, olak, zör turuptu, altı ayır balon koyulgenken etnoları bormaydı içinde. O kadar bormaydı borma içinde. Az ok. Kodmanın orkaları bana karşılar mümkün stiklerini niye? Gördüğünde maşın bütün maşın hop çıkal kılınken katalog görünüşü. Trabeki neçe? 403 bin kilometre yürgen. Varianti yok fakat nakke satıladı. Telefon nömeri de edin. 99'lik 330 19 49 Matiz var. Rengi ok. 2008 yıl. Burası kansaner, Zentro degen balon koyulgan, saka diske, balon yangi, kraske umuman bo'lmagan. Hop salonlari, burası chiqol qilingan, rezini bor. Mana orqa devorliklari bor. Ko'rasizlar. 36 deyilyapti, 31 gacha savdo bo'lgan, hali sotilmagan. 31 dan tepasida gaplashyapsizlar. Hop. Hamma joyi radnoy turibdi mashinada 62 ming kilometr yurgan taksi bo'lmagan bu mashin. Mana ishga borib kelingan, yaxshi holati, suyagi toza mashin. Xo'p. Probegi ko'rdim, 62. Telefon nomerini ayting. Prosto kansaneri ham bor-a buni, eksport varianti. Telefon nomerini ayting, telefon. 99'lik 570 573 89.